M6 Studio va Method Animation taqdim etadi. Kichkina Nikola. Ssenariy mualliflari Rene Goscinny va Jean-Jacques Sempi. Продюсерлер Натали Альтман, Атон Сумаш, Алексис Ванар, Лилиан Эйш, Тарпас Чакраварти. Бастакор Александр Азария. Режиссер Арно Бурон. Эжен Амакимнинг Бурне. Kimdir eshikni ochsin, men oshxonadaman. Hozir oyi, o'zim ochaman. Salom janob. Salom, men ensiklopediya sotib yurgandim. 22 uydagi odamlarning paydo bo'lishi haqidagi kitob. Ota-onang uydami? Ha, hozir ularni chaqiraman. Og'ayni. Axir bu menman-ku. Surpriz. Ejen amaka. O, Ejen, sizni ko'rganimdan xursandman. Akangni ham xursand deb hisoblayver. Uyingdan qandaydir yoqimli hid kelyapti. Qovurilgan go'sht bilan pyurega tobingiz qalay? Ukam umrida bitta to'g'ri ish qilgan, u ham bo'lsa senga uylangana. Ejen, hech ham o'zgarmagansiz. Aslida unga buni men o'rgatganman. To'g'ri deginchi yoki gapim yolg'onmi? Otang o'zini katta olishini qara. Hozir yana kulib yuboraman. Bo'ldi, qani hamma dasturxonga. Nikola, kel bu yoqqa o'tir. Ejen amaki mehmon, uni hurmat qilishimiz kerak. Shoshma, shoshma, seni yaxshi bilaman. Men bilan hazillashmoqchisan, chog'i. Ha? Nimalar deyapsiz? Qo'ysangiz-chi, menga ishonmaysizmi? Ha, bo'ldi-da endi. Ko'nglingiz joyiga tushdimi? Yo'q, baribir nimadir qilgansan. Achchi. Akseptor uchupa. Eski usul hech ham pand bermaydi. Dada, bopladingiz. Qachon bo'lasizlar? Har safar ish beradi. Bo'pti, ovqatlanish paytida yarashuv e'lon qilamiz. Ma'qulmi? Ma'qul. Bo'ldi qilinglar, kulaverganimdan qornim og'rib qoldi. Ikkingiz ham hech o'zgarmasangiz kerak. Katta odamlar o'zini yosh boladek tutishadi. Sizga katta rahmat. Yaqin o'rtada bunaqa mazali ovqat yemagandim. Yolg'onchi, doim shunaqa deysiz. Ha, lekin bu safargisi rost. Ejen amaka, siz bilan maza qildik. Unutay debman. Sevimli jiyanim uchun olgan sovg'amni bermabman-ku. Qoyil, burun, ajoyib. Do'stlarimga ham yoqadi. Istasang ertaga maktabda seni kutib olaman, uyga birga qaytamiz. Kelishdikmi? Siz dunyodagi eng zo'r amakisiz. Xo'sh, qalay? Voy, rosa o'xshat yasabchan. Kler xolamni burniga o'xsharkan. Ber tura olmaysanmi? Yo'q, bu meniki. Ogohlantirib qo'yay, bermasang mushtim yeysan. Shunaqa burun kerak bo'lsa, dadangga ayt, olib bersin. Bo'ldi, seni ogohlantirdim. Nega urasan? Ey, xudo, nima bo'ladi endi? Buni rasvo qilding. Bu yerda yana nima bo'lyapti? Hammasiga et aybdor, burnimga urib uni sindirdi. Nima? Meni kalaka qilmoqchimisan? Burningga balo ham urmagan-ku. Yo'q, uni sindirdi. Ko'zlarimga tik qara. Meni aldashlarni yoqtirmayman, do'stim. Ertaga jazoga tortilasan, tushundingmi? Shunlarning buyuk sarkardasi Yuli Sezar Vincent Gitteriksga qarshi urush e'lon qildi. Burning chindan ham sinib qoldimi? Yo'q, sal joyiga keldi. Hozir ko'rsataman. Nikola,
Tez hozir aytganlarimni qaytar. Yuzingga nima qildi? Bu Ejen amakimning burni. Masxarabozlarga toqatim yo'q, Nikola. Shu qilmishing uchun 0 olasan. Xo'sh, jiyan, kuning qalay o'tdi? Unchalik emas. Burningizni deb 0 oldim, yana jazolashdi ham. Ha, gapi to'g'ri, kamiga uni sindirib qo'ydi. Mana, amaki. Xavotirlanma, buni to'g'rilasa bo'ladi. Ke, bugungi noxushlikni unutamiz-da, do'konga kirib muzqaymoq xo'rlik qilamiz. Kelishdikmi? Zo'r! Omading bor ekan, qani edi shunaqa amakim bo'lsa. U senga mehribon ekan. Biz bilan borish kelmadingiz, azamatlar, rozimisiz? Qoyil! Rahmat, albatta. Sizga qulupnayligidami, janob? Xuddi shunday. Qarab turinglar, hozir zo'r bo'ladi. Mana muzqaymog'ingiz. Uzr, soat necha bo'lganini aytolmaysizmi? Bir daqiqa. Bu ishingizdan uyalsangiz bo'lardi, kap-katta odam. Ejen amaki rosa kulgili bo'ldi-da. Ajoyib amakim bor ekan. Birinchi marta katta odamni yosh bolaga o'xshashini ko'rishim. Bolalar, hech nimani ko'rganingiz yo'q, bu hali hammasi emas. To'g'ri, amakim shohlik qilish bo'yicha chempion. U dunyodagi hamma hazillarni biladi. Rostmi? Rostmi? Nikola shunaqa dedimi? Demak, shunaqa. Birortasini ko'rsatishimni istaysizlarmi? Ha! Bu eng yaxshi ko'rganlarimdan biri. Ketdik, ketdik, qochamiz. Yana bolalar shekilli. Basharasini ko'rdingizmi? Bu ancha eski hazil, ammo doim ish beradi. Gap yo'q. Agar shunaqa kulaversam, qornim og'rib qoladi. Ha. Xo'sh, endi navbat sizniki. Qani meni hayron qoldiringlar-chi? Men bilaman. Yuringlar. Ketdik. Hey, bu yerda nima qilyapsiz? Jim, bolalar bilan o'ynayapman, yonimga kel. Senga ham yoqadi. Negadir bolaligim esimga tushdi. Ular nima qilishyapti? Hozir ko'rasan. Lekin ko'rdingmi qanday qiziq? Ular g'ildirakning damini chiqarishyapti. Bu velosiped politsiyachiniki-ku. Bo'ldi, bo'ldi. Dada, nima qilyapsizlar? Ejen amakim bilan sho'xlik qilayotgandik. Egasi qaytib kelsa, rosa kulamiz. Bunaqa hazil hech kimga yoqmaydi, ayniqsa politsiyachiga. Biron ish qilishdan avval o'ylash kerak edi. Boshlagan sho'xligingizni tuzating endi. Salom, xalal bermadimmi? Shoshmang, bu siz o'ylagan haligi narsa emas. Ha, ular hazil qilishgan. Shunaqa. Hazil shu yoshda ya. Biron ish qilishdan avval o'ylash kerakligini sizlarga o'rgatib qo'yaman. Ortimdan mahkamaga. Menimcha u bu ishni bolalar qilganiga ishonmaydi. Yo'q, qarzmagan narsaga ham asabiylashyapsan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, Rufusga borib, mahkamada dadasini ko'rganimni aytaman. Tuzatdingizmi? To'g'risi hech ham qiyin joy yo'q. Asliga qaytarish uchun ichidan to'g'rilash kerak edi. Hmm.
Yo, tavba, bunga o'xshash bo'lmasa. Omadim bor ekan, xavfli jinoyatchini qo'lga olibman. Burniga qaragina, bir xil. Ajoyib, ajoyib janob. Lavozimimni oshirishlari ham mumkin. Nimalar deyapsiz? Bunaqa burun bilan xohlagan odamni jinoyatchiga o'xshatish mumkin. Mana, qarang. Ha, demak, tan oldingiz. Yo'q, yo'q, men ham hazil qilishni yoqtiraman. Qay ahvolga tushganingizni bir ko'rsangiz edi. Hazil mutoyibaga zo'r ekansiz. Bu hazil hech ham kulgili chiqmadi. Qo'shilaman. Men uchun esa antiqa hazil bo'ldi. Oyim ham maza qilib kulsa kerak. Shamollab qolibsan. Aksirtiruvchi kukun hech ham pand bermaydi. Film Madaniyat va ma'rifat telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.